Qora Gentra so'raganlar uchun mana, do'stlar. Agar oq Gentra so'raganlar uchun mana, do'stlar, qaranglar. 2021-yil, 15 diska balonda, tishlari yaxshi. Maybach diska. Uchinchi поколение, metan qo'yildi. Xudo xohlasa, 3 kun bo'ldi. Краска sini albatta o'zingiz uchun tekshirib olasiz. Holati yaxshi. Xo'p, Evakor полик, yaxshi чехол, пробег 93 ming. Salonlari yaxshi holatda. Mana shu mashina xohlang naqdga, xohlang выкуп ga, xohlang avtokreditga, bosh to'lov bilan albatta sizdagi mashina Nexia 2, Damas, Spark, xo'p, Labo mashinasi bo'lsa ham yoki yili pastroq Gentra bo'lsa ham, barterga deysizmi, avtokredit deysizmi, qilib beramiz. Mana shu ko'rib turgan 2021 yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка Gentra mashinasini. Motor ходовой da umuman ishi yo'q, do'stlar. Keling, ko'ring, bankdan hisoblab beramiz. Six ham, kabob ham kuymaydi. 100% o'z nomingizga o'tkazib beramiz.